Assalamu alaikum. Rum kampaniyasining a'zolari. Men ismim Ruxan Aminov Hasanov. Rum jamoasining a'zosiman. Bugundan boshlab sizlarga jamoamiz haqida, kampaniyamiz haqida qisqacha ma'lumotlar beramiz. Va sizlar uchun qiziqarli bo'lgan videolar tayyorlaymiz. Shu video izohida kommentariyalarda sizlar uchun qanaqa videolar qiziqarli bo'lardi? Qanaqa formatdagi videolar bo'lishi xohlardingiz? O'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar, biz bu uchun bor kuchimizni va harakatimizni beramiz.